sevib, kim sevilmay armonlar ichra ketar. Kim quvonch, kimlar alamda manzili sari yetar. Bu hayot ummonida kimlar juftin izlaydi. Vatan gado bo'lib kim arosatda bozlaydi. Kimdir mehr ulashib oromidan kechadi. O'zganing baxti uchun biz sotamiz sojada. Hayot davom etar, davom etar hayot. Muhabbatimizdan yarasin asli bu dunyo. Hayot davom etar, orzu bo'lsin qanot. Lazzalarimizni mehrga to'ldirsin dunyo. Nega kelding? Nega uyimgacha kelding? Men bolamni ko'rgani keldim. Qanaqa bola? Vaqtida undan voz kechib ketgansan. Vaqtida boshqa turmushni tanlab ketding. O'tmish hadib rukach qilvermang. O'shada qiynalib yashardik. Ostonada yarim kechagacha sizni kutib yashaganman. Shuncha xizmatingizni qilganman. Bir so'm pulga zor bo'lganingizda sabr qilib chidab yashab kelganman. Bo'ldi, o'chir. Bo'ldi, menga hech narsa gapirma. Chiq uyimdan. Chiq. O'g'lim. Shohriyor. Shahriyor. Shahriyor. To'xta. Uni yoniga qadam bosmaysan. Tushundingmi? Buncha sovuq, bag'ritosh odamsiz. Nega onani bolada ayirasiz? Bo'ldi, o'chir ovozingni. Chiq uyimdan. Hech qayerga chiqmayman. Chiq. Qo'yib yuboring, Shahriyor. Chiq dedim. Qorangni o'chir. Baribir kelaman, qarab turing. Qara, qara, u yoq bu yoqqa qaragan. Qidir, qayerda ekan? Bu yerda yo'q. Qarash yaxshilab. Boshqa joyga tashlab ketgandir? Aniq shu yerga tashlab ketgan. Menga manzilni aytdi-ku. Kimdir oldimi ekan? Qidir, qidir, yaxshilab qidirsang-chi. Xo'p, aka, xo'p. Aka, hech qayerda yo'q-ku. Qayerga yo'q bo'ladi? Qayerga yo'qoladi? Endi nima qilamiz? Aka, yana bitta telefon qilib ko'ringchi. Kimga telefon qilaman? Uxladik biz. Shuncha pulga kuydik. Qidir, qidir. Aka, tezroq ketishimiz kerak, baribir topolmadik-ku. Nega yaxshilab berkitmading? Necha marta aytganman senga? Cho'zilding. İşini ham haron qilasanlar. Qidir, top, top. O'g'lim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'qishlaring yaxshimi?
Yaxşı. Qani ke oturamız. Ketishim kerak. Nega menga sovuq muomala qilyapsan, bolam? O'tgan safar dadangim meni uydan haydagandi. Nimani kutgandingiz? O'z oilangizni tashlab, boshqa bir begonani tanlab ketganingiz uchun. O'z bolangizni tashlab ketganingiz uchun qanday muomala qilishim kerak? Men seni yaxshi ko'raman, o'g'lim. Nimaga meni chaqirdingiz? Men ketyapman. Chet elga. Sen bilan xayrlashgani keluvdim. Hozir vizalarim to'g'rilayapman. Qachon qaytasiz? Hech qachon. Nima bo'ldi? O'sha joyni yana qidirdim. Atrofni hamma joyini qaradim. Yo'q. Kimdir bizning izimizga tushgan. Menimcha, kimdir o'ralgan paketni qiziqib olgan. O'zi ham bilmagan. Unda yaxshigina pulni tagida qoptida. Meni xonavayron qilib tuku yaramas. Saman boyvachadan endi uni pulini qanday qilib uzaman? Vaziyatni tushuntirsangiz balki tushunar. Qanaqasiga tushunadi? Bu biznes. Bu yo'lda birovsini tushunib o'tirmaydi. Hali ham yosh bo'lasan-da bitta ishni yopa olmaysan. Unda boshqa yo'lni topish kerak. Ha, yo'qolgan dorilarni baribir topa olmaymiz. To'g'ri. Sen yangi mijozlar topasan. Iloji boricha boylardan top. Puli jarraq-jarraq ko'p bo'lsin. Tezroq o'rgatib olish kerak. Aka, bu xavfli, o'zingiz bilasiz-ku. Agar qarzlarim to'lamasam, bundan-da xavfli bo'ladi. Tushundim, aka. Bo'ynimga sirtmoq solishadi. Sirtmoq. Qayerdan bo'lsa ham pul topishim kerak. Pul. Nima qilishni bilasan, ha? Bilaman. Bor, ishga kirish. Xo'p. Hoy. Faqat ehtiyot bo'l. Tushundingmi? Tushundim, aka. Ikkinchi turmushim ham bo'lmadi. Dadangni dilini og'ritganim uchun Xudo meni jazoladi. Sitora qayerda? Singlimmi? Uni erim mendan tortib oldi. Sen qaro olmaysan, qiynalasan deb tortib oldi. Sudga bering. Foydasi yo'q. U sudyani ham sotib oladi. Qo'li hamma yerga yetadi. Xullas, men yolg'iz qoldim. Bu yerda uzoqlarga bormoqchiman. Ishlayman, chalg'iyman. O'shanda dadang bilan ajrashib, katta xato qildim. Xudo menga sendek farzand bergan. Qadriga yetmadim. Oilamni asrab qololmadim. Noshukurlik qildim.
Belki bu yerlerden gitsem, bir gün önce oylarda işlesem, kuglüm taskin topar. Kayırda bulsanız kalın, o zinginizin ösreyim. Hayır. Şahriyor. Men bile git. Seni uzun bile alıp git ama. Şahriyor, oğayını kalıysan, yakşı mısın, bor musun? Ha, rahmat, kalıysan. Yakşı. Kara, bugün keçki ziyafet bor. Kanaka ziyafet. Sancar oğayınımız doluyen günü. Aa, Rostam mı? Hı. Ben dinlemedik ki o. Oğaynılarını özüm yıkı yapman. Çünkü kafeye bor yapmış. Birge boramız, borasan mı? Mayla saat neçeler ki görüşemiz? Saatçı tahminen... Yettilege çıkurgen, mayla mı? Uzum çakıraman seni, bir iki ketemiz. Görüşemiz, sağ ol. Ha, mayla. Görüşemiz. Yaxşı bor. Kelyapsan mı? Ha, kep koldum aki. Tezroq bolsan chi, munchi milading? Mana hozir, xo'p. Geldim. Ab geldin mi? Mana. Çoğu kem ku? Topkanım şu. Onda doğru yok. Aki iltimosumda yakılmayın. İçmezsen bulmaydı. Hazır bir yere verin ki yenge sefer kobra ab geleme. Beni birinci merte görmeye yapsız ku. Nesliğe bir yanımını kaçan korgan sen? Yo demey, kıynalıp git yapma. İçin getir. Hop. Keyingi sefer pulunu kopra alıp gelmesen, şaşvaram yok senge. Şunlu ye? Bopt. Keyin, bittesini ilintiramız, yordam beresen. Hop olad. Ahad, aloha geç kadı. Tez rok sur. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Qayerda yuribsan? Aylanib yurgandim. O'qishlaring yaxshimi? Yaxshi. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Eş narsa dada, tinchlik. Kechki Sanjar o'rtog'imning tug'ilgan kuni edi. Shunga borsam bo'ladimi? Mayli, faqat kech qolma. Rahmat dada. Thank you.
Xullas ish bor. Bo'ri aytdi. Unda yaxshi. Bugun seni tug'ilgan kuning. Keladi. Rol o'ynaysan tamam. Shubhalansa-chi? Nima shubhalanadi? U seni yaxshi taniydi-ku. Kim o'zi u? Shahriyor. Nima? Endi uni ham shu yo'lga boshlamoqchimisan? Ahad, begona odam topgin, shahrini tinch qo'y. Boshqa kim bor? Ha? Hozir bizga pul kerak. Shahrini o'ylab nima qilasan? Yo senga biron-bir yaxshilik qilib qo'ygan joyi bormi? Uni otasi bizga ko'p yaxshilik qilgan. Uni otasi boy. Biz aynan tuzoqqa mana shunaqalarni tushiramiz. Shahri bizni yangi o'lchamiz. Hoz kelib qoladi. Ishni o'zim bajaraman. Xullas, men bunga yo'l qo'ymayman. Nima? Nima bir umr dorisiz qolgan kelyaptimi? Ha? Bo'riga aytaman, siqib suvini ichadi. Kasal bo'lib qolmay yana. Men senga boshqa odam topib beraman. Top, bemalol top. Lekin hozir meni aytganimni qilasan. Sanjar, bu zulmatga kirdingmi? Boshqalarni ham tortib bilish kerak. Orqaga yo'l yo'q. Qolganlar qani Sanjar? Ha, o'z kelib qolishadi, o'rtoq. Chaqirganmi hammasi? Kelib qolishadi. Men qara, Sanjar, tug'ilgan kuningda oqidan yetmaysanmi? Hozir aytaman. Ey. Shartmas. Men aroq ichmayman-ku. Ey, Shahri, Sanjar bir marta tug'ilibdimi? Og'ayni bo'lsa yana. Ha, bir marta ichsang ichsan-da. Kerak yo'q og'ayni. Kech shu koladan qo'ya qol. Koladan ichaman. Xo'p, mayli, o'zing bilasan. Ha, bo'pti, mayli. Shahri, telefoningni berib tura olmaysanmi? Meniki o'chib qopti. Uyda ham mehmonlar bor. Kechroq boraman deb aytib qo'y. Bo'ldi, bemalol. Yo, o'zing ter ber. A, o'zing ter qol. Yo, yo, o'zing ter. Ha, mayli. Raqamni ayt. 99 115 12 05. Ma, ola qol. Men shunda hozir gaplashib chiqay. Bemalol. Ha, mayli, mayli, mayli. Shahri, ketdi. Ma, ol. Qani, ich yubor, o'rtoq. Bo'ldi, rahmat. Muzdekkina. Thank you.
Nega keldin? Men Shahriyordan olib ketmoqchiman. Olib ketmoqchiman? Qayoqqa? Germaniyaga. Bolamni ham olib ketaman. Esing negamisan? 12 yil oldin ajrashganimizda boladan voz kechib bo'lgansan. Shahriyor faqat meni o'g'lim. Unda seni hech qanaqa haqqing yo'q. Nima? Hech qanaqa haqqim yo'q? 9 oy qornimda ko'targanim, oq sut berganim. Ha? 8 yoshgacha ulg'aytirganim. Shunda ham haqqim yo'qmi? Bunchalik bemehr bag'ri tosh odamsiz? Nimaga onadan bolani ajratasiz? Zarifa, sen boshqa hayotni tanlab bo'lgansan. Boladan ajralib bo'lgansan. Unga umuman yaqinlashma. Men yolg'iz qoldim. Shahriyorni qaytarib bering. Hech qachon. Hayoningni bir chekkasiga ham kelmasin. Hayotimizga umuman kirma. Men Shahriyor bilan ko'rishdim. Unga hammasini aytdim. Nima? Xullas u men bilan ketadi. Qancha bor? Pulini keyinroq to'layman. Yo'q, yo'q, u yerga tashlamasin. Men boshqa joy topaman. Parolni tashlaganman. Aloqaga chiqaverishadi. Bo'pti. Hali butunlay boyib ketaman. Yangiliklar bormi? Hozircha tinch. Nima qilib turibsan? Ko'chaga chiqmaysanmi? Bu onsan emas-ku aka, o'zingiz bilasiz-ku. Shahri nima bo'ldi? Ish pishgan. Xadima menga qo'ng'iroq qilish kerak. Uni mahkamroq ushlagin. Otasini bitta yushangan tog'i. Qancha pul bo'lsam, bolasiga beradi u. Nega ertaroq tuzoqqa ilintirmadim, ha? Pulni tagida qolgan bo'lardik. Aka, lekin Shahrining otasi qattiq nazorat ostiga olgan. Biz har qanday nazoratda ham ish bajaramiz. Qo'ldan chiqarmagin uni. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zarifa sen yoningga keldimi? Nega ko'rishding? Muhim gapim bor degandilar. Olib ketaman deb aldadimi? Shahriyor, ikkala qulog'ingga ham quyib ol. Endi hech qachon u bilan ko'rishma, tushundingmi? Meni ketib qoladi deb qo'rqayapsizmi? Xavotir olmang dada. Sizni tashlab hech qayerga ketmayman.
Men doim siz bilanman-ku. Zarifa ayyor tulki. U seni avrashi aniq. Ehtiyot bo'lgin deyman-da. Endi yosh bola emasman. Kim bilan yashashni o'zim tanlayman. Shahriyor, sen faqat meni o'g'limsan. Shu esingda tursin. Sen uchun onang o'lgan. Alo, Shahriyor. Yarım soatlarda görüşemiz. Bo'pti, kevurchi. Baribir kelasan. Baribir kelasan. Endi qochib qutula olmaysan. Aka. Aka menga dori bering. Ki Sanjar? Aka dori. Chidolmayapman. Soqqani olib keldingmi? Qarzing ham bor edi, ha? Topolmadim. Unda nega kelding? Aytyapman, kutanam qaqshab ketyapti. Iltimos, poddershka qiling. Poddershka deysanmi? Sen soqqan cho'zib qo'y. Keyin hammasi bo'ladi. Soqqa yo'mi? Sur bu yerdan. To'xtang, aka iltimos. Yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Aka iltimos, ichmasam bo'lmaydi, menga hozir kerak. Iltimos aka. Menga yalinma, qoch, yalinma. Chiq ko'chaga. O'zingiz meni shu yo'lga olib kirdingiz. Endi qo'llang, dori bering. Boshimni qotirmay, Sanjar. Cho'ntagingda hech narsa yo'qmi? Chiq ko'chaga. Surbotdan. Xalisniqa. Chiq ko'chaga. Yaramas. Yaxshimisan? Yaxshimisan. Rahmat. Ishlaring yaxshimi? Nima yo'q o'zing buzuq? Negadir boshim qovurlab turibdi. Tanamam qaqshab ketyapti, tushunmayapman. Menda og'riqni qoldiradigan dori bor. Qanaqa dori? Qara. Mana, ichasan tanadagi hamma og'riq yo'q bo'ladi. Faqat qimmatroq turadi. Qancha? $400. Buncha qimmat. Ha? Bu foydali og'ayni. Olasanmi? Dardingga davo topasan. Hammasini unutasan. Tushunyapsan? Hammasidan qutulasan. Xuddi osmonda uchayotgandek bo'lasan. Menda faqat 200. Shahriyor, to'xta. Ahadga ishonma. Sanjar og'ay, nima qilib yuribsan? Ahad Shahriyorni sindiryapsanmi? Axir biz do'st edik-ku. Meni xarob qilding. Hech bo'lmasa buni tinch qo'y. Sanjar, nima bo'ldi senga? Narkotikka mana bu soqqaxo'r, bo'ri degan odam bilan ishlaydi. Sen ham narkotikka o'rgatmoqchi. Ularni tuzoqqa tushib qolma. Sanjar, o'ylab gapiryapsanmi? Yolg'onmi? Sen meni yo'ldan urding. Endi Shahriyorni quritmoqchimisan? Tug'ilgan kunni ham ataylab uyushtirdi.
seni ichimliginga dori qo'shib berdi. Shahriyor seni xarob qiladi bular. O'zingni xolsiz sezyapsanmi? Shu gaplar rostmi? Sen bunga ishonma. Yo'qolay berdan. Bo'ri meni haydadi. Senlar endi bu ishlaringni qilmaysanlar. Qaytlaring bu yo'llaringdan. Militsiyaga sotaman seni. Ovozingni o'chirdim nima deyapsan? Qo'yib yubor. Sen hali shunaqamisan? Shahriyor, ketdik. Ahad, Shahriyor. Shahriyor, nima qilib qo'yding, ahmoq? Men qara Sanjar, hech kimga aytma. Hech nimani ko'rmading. Mana bu senga, tushundingmi? Nega bunday bo'ldi? Nega bolam asramadingiz? Nimalar qilib qo'ydingiz? Shahriyorimni topib bering, topib bering, topib bering. Qani bolam, qani, qani Shahriyorimni topib bering. Bo'ldi, bo'ldi o'zingni bos. O'g'limni topib bering. O'zingni bos. O'zingni bos. Bo'ldi, bo'ldi. O'g'lim. Aka, Sanjar bizni sotibdi. Shahriyor o'lib qolganini hammasini borib prokuraturaga aytib beribdi. Nima? Qochish kerak. Ketish kerak. Aka, bo'la qoling. Boring akajon. Ko'p gapirma, chiq tashqariga. Aka, hammasi to'g'ri. Biz qo'lga tushdik. Nima? Ular shu yerda.